kimyoviy reaksiya tezligi 8 test quyidagi jadvaldan foydalanib x ni y ga nisbatini toping Xo'p, birinchi tajribada reaksiya temperaturasi 80 gradus bo'lganda tezlik 2 ga teng bo'lgan 80 gradus bo'lganda tezlik 2 ga teng bo'lgan 60 gradus bo'lganda tezlik 0.5 ga teng bo'lgan va alfa nomalum bu gamma bu yerda berilgan x gamma 80 dan ayiradigan bo'lsam 60 ni bo'ladigan bo'lsam 10 ga 2 ni dar, e, ikkinchi darajasi bo'ladi ya'ni sakson minus 20 ni 10 ga bo'lsam 2. x xni ikkinchi darajasi teng bo'lishi kerakki 2 ni 0.5 ga bo'ladigan bo'lsam 4. bu yerdan kelib chiqadiki x teng ikki ya'ni gamma 2 ga teng bo'lgan bu yerdagi ikkinchi reaksiyani gammasi berilgan 2 va 80 gradusdagi tezlik berilgan 1. 60 gradusda tezlik noma'lum bu y. demak ikkinchi daraja va 80 minus oltmish bo'lingan o'n bu yerdan chiqadiki demak a, yigirma yigirmani o'nga bo'lsam ikki ikkini ikkinchi darajasi to'rt bir taqsim barobar to'rt y barobar nol yigirma demak 0.25 ga teng bo'lgan ikkini nol yigirma beshga bo'lingan qiymatini so'rayapti y ga nisbatini 2 ni bo'lsam 0.25 ga bu yerda 8 chiqadi 8 bu b variant